Oynadan, zinadan tepaga ko'tarilganmiz. Dahshat. Dahshat mana bu kechasi. Mana bu yerda bitta perilla oynasi sinib ketgandi, o'tgan kuni olib ketuvdi. Mana stollar kelib turibdi. Уже bu yoq tayyor. Mana bunisi VIP xonasi. Mana bu stolning o'zi 2000 dollarlik, 2000 dollar. Mana bu o'tirg'ich stollar 800 mingdanmi, 1 milliondan tushgan har bittasi. Mana bu stollar boshqachasi, bular 100 dollardan har bittasi. Mana bu qandil. Mana buni oynani chetiga o'zining yog'ochlar, anaqalari bor, hali qo'yilmadi bu. Kelib turibdi tayyor bular ham. Mana bu yoqda dush, hojatxona, shu tar narsalar dahshat bilan. Adashmasam 4 ta kamera. Dahshat qichuv. Mana shuni qilib yotibmiz. Asosan bizni ishimiz mana bu reshotkalarni yasash. Mana bularni, mana bular bunday aylanadi, ochiladi. Eshikni shunday qilib berayotgan ekan. Mana. Mana bizlarning yasayotgan narsamiz shu narsa. Keyin mana bu reshotkalar yasab chiqqanmiz. Zinalar bor. Shu narsalarni yasab chiqqanmiz. Asosan bizni qiladi. Keyin mana bu toshni kesib yopishtirdik. Shu narsalar.